Aka, mana kola nechi pul? 10 ming so'm, aka. Aka, 5 mingga bermaysizmi? Yo'q, 5 ming berdim, aka. O'zi qarzlaringiz ko'payib ketdi. 5 ming berib, qolganini temir daftarga yozib qo'ying, aka. Ko'payib ketdi, yoping undan ko'ra, aka. Boshqa pulim yo'q-da. Yo'q, 5 ming bera olmayman. Hol ukam, charchamayapsan? Muzdek kolalaringdan bormi? Bor, aka. Bolalar, voh, muzlab turishdi mana buni. Nechi pul? 10 ming so'm, aka. Mana ukam. Aka, kola muzdek ekanmi? Ha, muzdek kola. Bitta ko'tarishda ichib yuboraman. Hamma qoyil qolaveradi, aka. Ishonasizmi? Icholmaysanmi odam? Bo'kib qoladi-ku, nima deyapsan? Aka, keling gal o'ynaymiz. 5 mingdan gal o'ynaymiz, aka. 5 mingdan yutqizib qo'yasan ukam. Gapini qara. Bo'ldi mana. Bo'l. Aka, Ich. Ha? Gap gap, a? Gap gap, siz guvohsiz. Mayli, aka. Voy voy. Voy aka, bosh muzday ekan. Hali chiqar 5 mingdan. Man aka, Endi og'zingdan ichding o'zingga yutqizing-ku. rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Ha, mayli. Eplasang o'ynamaysanmi garovni? Shuni hozir man yutdimmi, yutqizdimmi?